أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد hurmatli qarindoshlarimiz bugun Al Imron surasining 78-oyatiga keldik. İlgirki oyatlarda ahli kitobdagi Allohning kalimalarini o'zgartish, Allohning ta'limotlarini o'zgartish, ichidan to'qib chiqib, buni Allohga nisbat berib kishilar orasida shu orqali o'zining manfaatlariga kafolatlik qilmoqchi bo'lish qatorliq bir bilik salbiyatlarni, nachar ahvollarni tilga o'tgandik. Bugun shuning davomini o'qiymiz. Estaizu billah ve inne minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitab وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Yani ayet insab bilen qarquyuq hammasiga o'rtaq hukm qilayotmasdan masalani nayta ayirib muomala qilyotdi. Davotdi. Avval qisqa bir tarjimasini qilayotayli. Ahli kitobning ichidan bir bo'liklari kitapta tillerini to'lg'aydi deydi. Ya'ni masalani o'zgartirdi. So'zni o'zgartirdi, hukmni o'zgartirdi. Litahsabuhu minal kitab. Sizlar uni kitobdan miki deb o'ylab qilishinglar. Sizlarga ashta bir tuyg'uni berish uchun. Amaliyotda va ma huwa minal kitab kitobning qatorida emas. Ve yaquluna huwa min indillah. Ular bu Allohning qishidan tushgan ahkam oyatlarmush deydi. Ve ma huwa min indillah. Amaliyat Allohning qishidan tushmaylik. Ve yaquluna alallohil keziba ve hum ya'lamun. Bular bilib turib Allohga yolg'onni aytishadi deydi. Yani ayet shunda demakchiki Allah tushirgan bir Tevrat var. Bugungi kunda Qur'on, qo'limizda Qur'on var. Ahli kitob va ahli kitobning shu xilidagi insonlar bu qislar bizga qissa qilinib turishda bika qilinib turmaydi va bizdimi ashta ahvollar tepilib qolsa bularga beriladigan hukm yuqoridagi ahli kitob berilgan hukm bilan o'xshash. Bularning uchraydigan oqibati mushlarning oqibatidan o'xshash demakchi. Ya'ni Allah tarafidan tushirilgan hukm kelgan vaqtida bular buni ma'nosini o'zgartirish uchun tilni qanday qiladi to'lg'aydi. Tilni to'lg'aydi degan ifoda bu yerda asosliq o'zining demakchi bo'lgan gaplarini chiqarish uchun so'zni shunda uyan qilsam ma'ni o'zgaraydi emasmi? Bu yoki boshqalarga boshqa xil tuyg'uni berish uchun degandek har xil maqsadlar tufaylidan yani yig'ib xuloslasak o'zining bir manfaatini qo'g'dash, o'zining ko'zlagan nishon maqsadlariga yetish uchun masalani Alloh tushgandek shaklda emas, buni o'zgartirib boshqalarga anlatadi. Oyatdagi yalvun degan fe'l asli lug'at ma'noda alaqi arg'amchi yasash ahvolini bilasizlar balkim. Kichik yiplardan, qaysi xil yiplar bo'lsin, yiplarni avval o'zini bir qanday qiladi bir egib ishib deymiz, bir holatga keladi. Ikkini birlashtirib uni bir eshidi, uchni birlashtirib bir eshidi. Uning keynidan shundan bir narsa birlashtirib bir mustahkam bir ag'amchi bo'ladi. Maqsad nima desa, ya'ni bir kuchlik uzilmaydigan bir holatga qana qilish, akilish. Aslida shu so'z yalvuna degan so'zning ma'nosi bir narsani egish, qayirish degan ma'noda. Bu yerda balkim bular o'zining maqsadlariga yetish uchun gapni boshqa yoqqa burab tilni akkallik uchun shu xil fe'l ishlatilgan bo'lishi mumkin. Masalan, bularning bu xil ahvollari hozirgi oyatdan boshqa Qur'ondagi nurg'un oyatlarda ham bayon qilinadi. Masalan, sura Baqarada ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ayna va qulu zurna degan oyatda ahli kitobning bir ahvoli tilganman. Ahli kitob mush payg'ambar alayhisolatu vasallamga hajviy qilish uchun odatda normalda bizning yo'lboshchimiz degan bir so'z bor. Shu so'zni o'zining tilidagi boshqa bir masxir xarakterlik bir so'zga ahang jihatga o'zgartirib ishlatiladigan bo'lg'achqa musulmonlarni mushu xil shubhidan yiroq turish uchun oyatda ular degandek sizlarga aynadilar.
bizga bir ahamiyat va bizga bir bunda bir qarab qo'y, ko'ngil bo'l degan ma'noda aslida deyish xato emas aslida, ammo Yahudilar mush so'zni ahang jihatda o'zidagi boshqa bir ma'noga ega so'z bilan o'xshatib turib qo'llangan bo'lg'achqa, musulmonlarmi ularning ashu masxiri maqsadiga ha-hu deyishmaslik uchun o'zi bilib bilmay Alloh Qur'oni Karimda buningdan chekildi. Buni bir mushlarning bunda bir o'zgartishning bir misoli. Undan boshqa Sura Niso'ning 46-oyatida Minallazina hadu yahudilarning ichidan mundaqlar borki, yuharrifunal kalima am mawadi'ihi. Ayet ahkamlarini, sözlerini öz o'rnidan yo'tkaydi. Va yaquluna sami'na va asayna wasma' ghayra musma'. Ularning mijozi so'zlab kelib bular biz gapini anglagan bo'lsak itoat qilmaymiz. Sen bizning gapimizni anglab, bizning gapimizni anglamaymiz degandek mashta bir xil mijoz xarakteri bor. Va ra'ayna layyan bi alsinatihim va ta'nan fi din. Ular tillerini egib dinni ayıplash, masxara qilish, dinni ta'na qilish uchun bizni ra'ayna deydi. Ya'ni bayatında do'qi, bayat ra'ayna demanglar. Asli normalda bizga bir qarab qo'y, bizning ahvolimizga qara, bizning hali ahvolimizga ko'ngil bo'l degan ma'noda, ammo bular tilni egib o'zidagi boshqa xil ma'noda anglashga tirishadi. Ya'ni qarasa manda gap, yana bir qarasa anda gap. Bizning alaqi Uyg'ur tilimizdagi qo'shbisliq gap deymiz ya. Gapni u yoqqa mutat qiladigan, bu yoqqa mutat qiladigan ashta gaplarni qilish orqali o'zining maqsadiga yetmoqchi bo'lishadi. Mana shu oyatlarning hammasida yuqoridagi oyatlarda biz hozir 78-oyat o'qiyotgan mazmun shu mazmun bayon qilinyapti. Ya'ni bularningki masalalarni boshqa o'zgartib o'zining maqsadiga yetish uchun qilayotgan. Undan boshqa haytatun dangla degan bu buyruqlar var bularga Banu Isroilga masalan Tavratlarda gunohimizni kechirgin Allah degandek bir xil duo o'gitilsa, xuddi bizga bu Qur'oni Karimda duo o'gitildi ya. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana degandek har xil duolar o'gitildi. Bularga duo o'gitildi. Qulu hitatun gunohimizni kechirgin Allah deganda duo o'gitilgan bir duo ne bular? Shaq o'zgartirishligida hitatun bir xil deymiz hamda masxiraga aylantirish yoki boshqa bir maqsadga yetish degandek boshqa bir ahvol bularda bor. Ya'ni bular özlerinin kitaplarındaki Allah tarafından düşürüldü deb qaralayotgan meselelerini, gaplarni, hükümlerini o'zgartib, etrafdagi boshqa mu'minlarni yoki etrafdagi kishilarni bu orqali boshqa tarafga yuzlantirish, boshqa yoqqa vahimaga selish yoki o'zi o'zgartib qo'shib olgan gaplarni Alloh tarafidan tushdi degandek bir xil tuyg'uga akilish uchun baştaşlarını qildi. Allah subhanahu va taolo bundan eskartib, "Litahsabuhu minal kitab" sizlarni shunda bir tuyg'uga akilish uchun. Ya'ni buni Allohning kitobi, Tavrat bu degan tuyg'uga akilish uchun ashta qildi. Va ma huwa minal kitab. Halbuki u Allohning kitobining qatoridan emas. Va yaquluna huwa min indillah. Bular shuncha o'zi masalani o'zgartgan bo'lgandan keyin meseleni qanday qilish uchun texmon ta'kidlab bizning bu nachar ishlari, nachar qilmishlari o'rtaga chiqib qolmaslik uchun ta'kidlash so'zini eg'iz bilan deydi. Ya'ni Allohning qishidan tushgan oyat bu deb. Halaqa bu amaliyotda buni deymiz ya, bir narsani yushirayotgan odam yoki yolg'a aytayotgan odam o'zining yushirayotgan narsaning o'rtaga chiqmaslik uchun ba'zi so'zlarni qiladi. Albuki ash so'zning o'zi qilayotgan xato qilmishiga nisbatan bir pok to'p qiladi. Masalan, bir narsani yushirib qo'yib, miyada pukun narsa yo'q deb qo'yganga o'xshashgan. Bular o'zgartgandan keyin jimlam tumay, ya'ni boshqalar o'zgartganligini uqib qolmasin degandek, o'g'rining yuragi pok degandek, bu Allohning qashini tushdi deydi xiyolida. Halbuki Allah bunu qanday qildi? Rasvo qiladi. Va ma huwa min indillah. Bu Allohning qishini qanday qilmoqlik, tushmaganlik. Bunun aynı shu yuqoridagi gapi o'g'rining yuragi pok. Ya'ni o'zgartib bo'lib, gapni u yoq bu yoqqa to'lg'ab bo'lib, andan keyin boshqalarning oldida xuddi buni biz o'zgartmadik, almashtirmadik degandek bir gapni qilish orqali
an o'zini o'rtaga chiqaradi, o'zini oshkorlaydi bular. Alloh subhanahu va taolo bularning mush ahvollarini hammani qada quvvatidi. Rasvo qilib davatidiki va yaquluna alallohil kadiba va hum ya'lamun. Ular bilib turib Alloh subhanahu va taologa yolg'onni deydi. Mush yolg'on degan nima qarindoshlar desa? Yolg'on degan 3 xil ahvol o'rtaq bir nuqtaga kelinmasa yolg'on bo'ladi. Reallikda bir ish buluş bu bir nisbat. Anikin diguchi kallasida reallikdagi shu ishni shu bo'yicha tushunish bu ikkinchi nisbat, ya'ni onda bo'pti deb. Anikin shu reallikda bo'lgan kallasida shunda tushungan bir so'zni eg'izdan chiqarish bu bir nisbat. 3 nisbat birlashsa rost gap bo'ladi, kam bo'lib qolsa, bir kam bo'lib qolsa yolg'on gap bo'ladi. Masalan, reallikda amaliyotda mening bir do'stim bor, ismi Mehmet Yagis Ahmed. Men tirishchan amaliyotda va men kallamda buni tirishchan deb o'ylayman, buni. Mening kallamdagi tushuncha va mushu bo'yicha so'zlagan bo'lsam, 3 ish birlashgan bo'lsa, Ras Muhammad degan do'stim tirishchan bo'lsa va men uni tirishchan deb ham qarasam, ham eg'zimdan chiqarsam, andan keyin mush eg'zimdan chiqqan so'z meningki kallamdagi o'y fikrim va reallikka uyg'un kelsa, mush gap rost gap bo'ladi. Uyg'un kelmasa yolg'on gap bo'ladi. Mush nuqtada aytgan vaqtda ahli kitobningki degan gapi ya reallikka uyg'un emas, ya o'zining kallasiga uyg'un emas. Shunga Sura Munafiqunda bunda bir oyat var. Munafiqlar iza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Munafiqlar kelsa biz guvohlik aytimizki sen Allohning rasuli deydi. Debuluq oyatning oxirida vallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah guvohlik qiladi munafiqlar yolg'onchi deydi. Munafiqlarning Rasulullohni sen Allohning elchisi degan gapi yolg'onmi? Yo'q. Amaliyotda Allohning elchisi Rasululloh, ammo bularning eg'izdan chiqayotgani uning zehniga to'g'ri kelmagan bo'lg'achqa, bularning mashta guvohlik birimiz degan guvohlik birimiz ise bu yolg'on. Allohning rasuli ekanligi yolg'on emas. Mashta bir masala. Ya'ni Allohga yolg'onni aytidi bular degani, bular ya reallikka uyg'un bo'lmagan gaplarni qiladi, yoki zehnida boshqacha qaraydigan bir gaplarni qiladi. Mush nuqtalarda bular yolg'onni aytadi. Bular qanaqa bilib turib degani, avahum ya'lamun degani o'zining yolg'onligini. Menda bir bilmaydigan yolg'on bormi desa, bor. Masalan, men bir qo'shnim bor. Derizdan qarasam, har kuni soat 11-12 gacha mashta qattiq uyg'unish qilayotgandek, kitob ko'rayotgandek bir xil ahvollarni ko'rganda, men buningga qarab nima deb o'ylayman? Favqulodda tirishchan men qo'shnim. Deb boshqalarga qo'shnim favqulodda tirishchan, kichik topshiriqlarini ishlaydi. Dars o'rganadi deyman. Halbuki ben derizdan sirtidan kelgan bo'lg'achqa amaliyotni o'qimayman. O roman, hikoya, cho'chak o'qiydi. Mening deganim amaliyot qo'ygan emas, ammo men kallamni ochib tushundim. Amaliyot yolg'on eg'zimdan chiqqani boshqacha gap ham deyani. Bu yerda diguchi Ağıldek yalğancı hesaplanmaydı. Yani bilip durup yalğa aytkan bulmaydı. Egizin çıkan yalğan gap manınga nispeten yalğan bulmaydı. Ama ağılanın ki zihnidim o, kallısım oylaydı ki muş gap yalğan. Onda emes de oylaydı. Reallıkka mı düşmeydi? Bula maçta şekilde yalğa aytdı bula. Ve hum ya'lemun degini muşu şu. Ondan keyin 79 oyat kelsek, "Ve ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwwa, thumma yaquluna lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun." 79 oyat bizga bir din ahlininki, bir din da'vatchisininki, boshqalarni Allohga yetaklayman degan deb o'rtaga chiqqan kishininki qanday shaklda yo'l tutadiganligini, uning xarakterining qanday bo'lganligini bizga gapirib o'tdi. Allah kitobni bergan, halol harom hukmlarini bergan, payg'ambarlik bergan kishininki kishilarga chiqib Allohni qo'yib menga bo'ysun deyishi aslo to'g'ri emas. Hayotda unda deydigan ish yo'q. Bu haqiqiy Robbani. Walakin amma haqiqiy da'vatchi olmoqchi bo'lsang, Allohning sendan kutganini qilmoqchi bo'lsang, Robbanin ol. Robbanin degani
Allah'ni manba qilib turib, Rabbni manba qilib turib insonlarni tarbiyala. Ularni manba qilib tarbiyala degani sen o'zingning ichidan bir narsani chiqarib tarbiyalamay, Alloh o'rgatganni o'rgat, Alloh tushirganni o'rgat, Alloh bergan ta'limotga boshqalarni boshla. Busni Rabbani o'g'alliqni bima kuntum tuallimunal kitab va bima kuntum tadrusun. Ya'ni sizlar o'rgatgan kitoblar bilan va ders qilgan tadrusun degani o'rgangan, ders qilgan, izlangan mazmunlar bilan degan mazmun. Ya'ni bu yerda Rabbanininki, da'vatchininki bir din günüdüğü adamınki qanday olduğunu da'vatıdı. Endi bilisizlar Allah subhanahu wa ta'ala insanların için tanlab peygamberlerini əvətudu ve elçilerini əvətudu. Endi peygamber deganimda, elçi deganimda biz ilgirki derslerimizde deb o'tgan peygamberler bilan elçilerin o'rtada farq bor. Peygamberninki bir vazifasi var, elçinin ikki vazifasi var. Peygamber kişilerge fakat emelli ülge nemune oldu. Bu peygamberin vazifesi. Elçinin vazifesi Allah tarafından talimatını, halal haram hükümünü, dini menhecini epkilip, kişilerge yetküzüp ve ülgü oldu. İki vazifesi var. Şuna çıkan Kur'an'da ayet okup baksanlar, Allah Kur'an'dan üzdümü peygamberle elçini farklandırıp tilgalıdır. Mesela Sure Hac'da وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّا degan ayetini kelsek, mazmunu başka, yani kısa tercüme kılsak, biz sizin ilgili öğretken her qanday bir peygamber yoki elçi çuqub ummetini yeteklashni xohlaydi degan mazmundagi ayet. Ama bu yerda bizning almoqchi o'g'rimiz nima desa, oyatda har qanday bir payg'ambar yoki har qanday bir elchi avasakda payg'ambarlar elchini ayrim tilg'ilaqamdi. Ya'ni ikkilisi Alloh tomonidan avatilgan tanlangan shaxslar, ammo payg'ambar faqat ortada baba bo'lgan yo'l, manhaj, ahkam, hayot dasturini ulgu bilan boshqalarga ko'rsatib qo'yish. Elchining vazifasi Allohning qashidan kitob, yangi manhaj, Allah'ın yetkizmekçi olan halal haram hükümlerini epkilip yetkizip ve qanday oluş, ülgü oluş. Hem de yol ortada bağ. Halal haram cık adamga inik. Ama bizning en musibetimiz ne olursa, şu yolun ameli tatbiqlanishi, şu halal haramның ameli aramızda uyg'unlashishi. Yani halalni qilib haramdan çekilmiş ahvalının aramızda ameliyleşişi. Bu mühim mesele. Peygamberin vazifesi del maçta ameli ülgü buluş. Şuna ayette, hazırki ayette her qanday bir insonga Alloh kitob bersa, hukm bas, nubuvvat bas degani payg'ambarning maqsad qilyotdi. Hukm deyish orqali payg'ambardan boshqa, payg'ambardan keyin o'rtada bor bo'lgan hukm, yo'l, kitobni boshqalarga yetkazish, boshqalarga amaliy ulgulab buning tatbiqlanishiga, amaliylashiga vosita bo'lmoqchi bo'lgan kishilarmi mishad ham qanday qilindi, maqsad qilindi bu yerda. Yani bu kimning nasibasi sanglar? Yuqori degandek Alloh tanlagan elchilarning nasibasi, bunda Rabbani bo'lish, payg'ambarlarning nasibasi, iymon puhralarining nasibasi, yani zihnida iymon pishib yetilgan, Allohga bo'lgan ishonchi ish bir yerga borgan ma kishilarning hammasining nasibasi başqalarını dinga qana qilish, yetaklash. Bu yetaklash elchilarga o'xshash yetkazish orqali bo'ladi yoki o'zining amaliy hayotiga tatbiqlash orqali, ulgu bo'lish orqali bo'ladi. Masalan, Qur'onda tilg'ilingan Luqmonning o'g'liga qilgan bir vasiyati va ma'nolar. Mushuning o'zimi bir diniy manhaj. Jonlarga payg'ambar olmasimi, elchi olmasimi bir inson kelib zihnida ini qo'ygan imoniy manhajlan başqalarga vaz nasihat qilib yoki o'zi shuni tushunib, o'zining hayotiga tatbiqlab, bu Allohning insonlarning hayotiga tatbiqlash uchun tushirgan manhaj deb o'tirib e'lon qilib va boshqalarni uningga qanoat qildirib, shuningga ergashtirib boshqalarga yetkazish mas'uliyati va imkoniyati bor. Yetkazish va ulg'ulash payg'ambarning ishi emas. Shu oyatda har qanday Alloh har qanday bir insonga deb inson tilg'ab turib kitap bergen bolsa, hüküm bergen bolsa, peygamberlik bergen bolsa degani yuqorisi elchidan tortib ang töveni iymonni haqiqiy tushungan, iymon vujudida haqiqiy o'rnagan bir mu'minning ashta da'vat qilish vazifasi bor. Endi bu da'vatchi
Bu yo'lni da'vatgan da'vatchining alomati nima? Belgisi nima? Desa, Allah subhanahu va taolo bu da'vat ishida hikmatni bergan. Allohning manhajini tushunadigan bir tushunch ato qilgan. Bu manhajni hayotda tatbiqlaydigan bir g'ayrat ato qilgan kishi buning birdan bir haqiqiy bu da'vatchining belgisi bu yo'lga bir narsa qo'shmaydi. Ve hech narsani o'zgartmaydi. Chunki biz ahli kitobningki davomli o'rnidan o'zgartish, almashtirish, yo'q gapni qo'shish, bani evitish qatorliq salbiy taraflarini deb keldik. Masalan, ma'ayat da'vatchining qanday bo'lganligini bizga gapirib mashta bir hikmat berilgan, iymon zehnida o'rnagan, o'zini da'vatchiman deb o'rtaga chiqqan odamning rostchilligining alomati, haqiqiy da'vatchiligining alomati bu yo'lga hech nima qo'shmaydi. Hech nimani o'zgartmaydi. Hatto o'zini alohida bir shaklda da'vo qilmaydi. Men paloni pukini deb da'vo qilmaydi. Faqat va faqat Alloh tarafiga chaqiradi va o'zi shu chaqiriqlarida boshqalarga go'zal ulguradi. Bu yetarlik. Endi bu oyat nima uchun bu yerda keladi? Biz ilgirki oyatlarda Payg'ambar alayhisolamning Najran xristianlari bilan va Yahudi Madinaning Yahudilari bilan qilgan munoziralarini tilg'ab o'tgandik. Avval Najranning xristianlari keldi. Bularga Madinaning Yahudilari qo'shildi. Payg'ambar alayhisolamdan nimaga buyurib, nimaga ishlaydiganlik haqida so'radi. Rasululloh bularga Alloh subhanahu va taoloning manhaj buyruqlarini, cheklamalarini, ibodatning asosiy qismlarini yetkizdi. Bular hammasi ahli kitob. Ba'zi Yahudi, ba'zi xristian hamda. Bular o'zicha ibodat masalalarini, dinning asosiy qismlarini o'zgartiradigan, Alloh buyurmagan narsalarni kishilarga buyurdi deb buyruq sifatida ko'rsatadigan ve kişilerden muşu işler asasında üzgü boysunuşni, üzünün kendine erişini talep kılan kişiler olarak çıkar. Bu işler bulağa qana kılındı, yakmadı. Allah subhanahu wa taala muş noktadan davetçi Allah'ı çağırdıgan kişi başkalarını üzüge itaat kılıp çağırmaydı. Onun başkaları bilen boğan oturduğu münasebeti Allah'ın menheci oldu. Menhejni başkalarına bayan kılıdı ve başkalarını menhejge itaat kılışka, şu yolga itaat kılışka çağırdı, bu itidir. Yani bir nokta inek itaat dinin asasi kısımlardan birisi. Dinin asasi kısımlardan birisi. Ama itaat ne oldu? Allah ve Allah'ın Resulü oldu. Bir insan kilip Allah evetmegen, Allah buyurmagan buyruqdan birini din namı bilen ekese, kişilerin muşu asasında bana itaat kıl dese, bu yerde xuddi bunun digine Allah'ını koyup bana ibadet kıl davat kılıyor. Ayetteki şu, ayetten ahırı kayıt karanlar. Andan keyin kişilerge Allah'ını koyup bana kul bulunla demeydi onda davetçi davat ediyor ayet. Bu yerde kul buluş, Allah'a secde kılgan okşaş, onunla bir şey secde kılmaydı bugünkü vakitte. Allah ibadet kıldık diyen okşaş, insan bir ibadet kılmaydı. Ama mesele ne olursa Allah namıdın yalğanını topup dinge mensup olmagan bazı buyruq çeklemelerini ortaga chiqarib shu asosda manga itoat qil deydi. Mana buning o'zi nauzubillah o'zini Allohning o'rniga qo'yganlik. Kishilarni manga itoat qil, manga qulchilik qil deganning o'rnida bo'ladi. Qur'on bu oyatda dal mush masalani o'rnidan yimirib tashlaydi. Haqiqiy da'vatchi kishilarni o'ziga emas, yo'lga itoat qilishga buyuradi. Yolga itaat qilishga chaqirdi. O'zi emas, ya'ni shaxs o'rtada muhim emas, balki fikr muhim, yo'l muhim, chaqirayotgan bir ideya muhim. Ahli kitobning mush nuqtadan Payg'ambar alayhisolatu vasallamning naqshan o'ziga itoat qilishga mandalik Rasululloh o'zini Rasulullohlik darajasidan ko'tarib, ma shaklda qiladi deb o'ylab qoladi-da. Bular shomida savol so'raydi. Biz sana ibadet kılıp, sana kulçuluk kılıp, sizni ilah kılışımızı halamsa, ma şekilde. Ma şekilde sualını koydum Adem'le Resulullah'a. Allah ma ayetini çözüp davat ediyor ki, meyli kim olsun? Peygamber, elçi ve ondan başka Allah'ın dinine çağırdıgan her kandak adam
Allah'ni qo'yib, "Menga itoat qilinglar" deyish haqqi yo'q. Unda qilmaydi. Rasululloh hayotda o'zining zotiga itoat qilishni chaqirib baqmadi hech qachon. Rasululloh faqat epkagan manhaj yo'lga itoat qilinglar dedi. Rasulullohning itoat qilish babiga, itoat qilishga qilgan chaqiriqlarining hammaga qarasak, xususan menga demaydi, men epkagan narsalarga da'vat qildi. Bir ya'ni shaxsdan nima muhim? Ideya, fikr, epkagan yo'l muhim. Oyatdagi Allohni qo'yib, "Menga itoat qilinglar, menga qulchilik qilinglar" deyish bunda elchi, bunda payg'ambar, bunda da'vatchining ishi emas. Unda da'vatchi, unda payg'ambar, unda elchi, unda deyish loyiq emas degan bir nuqta oyatda iniq o'rtaga qanday qilyotdi, chiqyotdi. Bular shunchalik g'afillashdiki bu ahli kitob, xristianlar. Allah ishonchsiz odamni tanlamaydiganligini tunib yetmaydi bular. Allah'ның ishonchsiz odam tanlab, Rasulullah'ның emin ekanligi hammaga aniq qo'y. Ular mushun noktada hatta Allah qo'ygan tunish to'g'ri emas. Xuddi Rasulullohmi ma insonchilikda ba'zi ishlarni bijranmay qolib qolsak, bir boshliq yoki mas'uldan biriga azroq parvirib, uni azroq o'rnidan ko'tarib degandek ma'naviy moddiy ba'zi bir manfaatlarning qarshiligida ba'zi ishlardan ba'zi yo'llarni och qilib ba'zi ishlarni qayta qiluldi emasmi? Bular mashtarilab qoladi. Halbuki Alloh subhanahu va taolo o'zining bu diniga shu qadar ishonchlik zotni tanlaganki, bular asla va asla maqsadiga qana qilmay yetmaydi. Rasululloh mashta o'zi qilgandek yo'lni o'zgartirdi deb bunda xayol qiladi-da bular. Alloh ibodat qilishdan o'ziga ibodat qilishga chaqirdi deb o'ylaydi-da bular. Alloh bu yerda kesib gapni dediki, elchi yoki payg'ambar yoki da'vatchi, ya'ni kitob berilgan, hukm berilgan, hikmat berilgan, bunda bir insonningki, bularning hammasini birilib turib, ashta vazifani ustiga olib turib, Allohni qo'yib, "Menga ibodat qilinglar, menga bo'ysuninglar" deyish asla mumkin emas, to'g'ri emas degan shaklda masalani kesdi. Endi buna desek, ba'zi qarindoshlarimizning kallasiga kelib qolish mumkin, payg'ambar alayhisolamning o'ziga itoat qilmamdiq, hurmatlamamdiq degandek, biz Rasulullohni eng yuqori ravishda hurmatlaymiz. Rasulullah'ның insonligini esimizden chiqarmagan asosda, Allohning bizga avatgan elchisi ekanligini esimizden chiqarmagan asosda Rasulullahni ulug'laymiz, hurmatlaymiz, katta ko'ramiz, cho'ng ko'ramiz. Hatto sahobalarning ichida o qadar Rasulullahni cho'ng ko'rganki, bu sizning odatdagi o'zaro birisi-birimizga chaqirgandek, birisi-birimizga salom qilgandek salom qildikanmiz, sizlarga sayda qilamdiq yo'qmi degandek bir savollarni so'ragan. Rasululloh hech kimdan o'ziga sayda qilishni talab qilgan emas. Alloh subhanahu va taolo faqat mu'minlarni Rasulullohni odatdagi odamga o'xshash muomala qilmay, hurmatli muomala qilishga chaqirdi. Sura Nurning 63-oyatida la taj'alu du'a ar-rasul baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. وقد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن امره. Rasulullah'a ehtiram bildirishga chaqirdi oyatda. Sizlar o'zaro bir-biringizni chaqirishganda Rasulullohni chaqirmanglar. Rasulullahning so'rinidan g'ibida qechib chiqib oladiganlarni Alloh biladi. Alloh buyrug'iga qarshilik qilganlarni, Allohning buyrug'iga qarshilik qilganlar diqqat qilsin, ehtiyot qilsin, ularga fitna yoki qattiq azob yetib qilishni degan oyat orqali Rasulullohni hurmatlash, buyuklash, ulug'lash talab qilinadi. Ammo Allohga tava bo'lgan, Allohga loyiq bo'lgan har qanday bir ishni Rasulullohga biran deganlik emas. Biz duoni Allohga qilamiz. Qalongini qo'ysin. Ibodatni Allohga qilamiz. Mayni qo'ysin. Rasulullohga ibodat qilmaymiz, Rasulullohga durud salom yo'llaymiz, ammo duo tilaklarimizni Allohdan tilaymiz. Eson oldi bo'lsin. Rasululloh bilan bizning bo'lgan munosabatimiz bu. Rasulullohni Alloh bizga avatgan rasul sifatida eng yuqori darajada insonlik doirasida turib, eng yuqori ravishda hurmatlaymiz. Normal bir-birimizga muomala qilmaymiz, ammo biz Rasulullohga ibodat qilmaymiz, Rasulullohni insonlik doirasida qado qilmaymiz, chiqarmaymiz. Oyat shu haqda ketyapti. Oyatning oxirisida nima deydi?
biz buluşqa tegishlik da'vatchilar, din rahbarlari, din ügütümenmen deydiganlar, dinde ülgülümen deydiganlarni buluşqa tegishlik ishni mana shakl o'qitiryapti. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum ta'lamuna al-kitaba va bima kuntum tadrusun. Rabbani bulanglar deydi. Rabbani bulanglar, ya'ni sizlar o'rgangan yoki bilgan bima kuntum tuallimuna al-kitaba va bima kuntum tadrusun. Ya'ni o'rgatgan mushu kitobning mazmunlari va o'zingni tadqiq qilgan o'rgangan tadrusun degan sal turib izohlaymiz mazmunini. Mushu mazmunlar bilan rabbaniyin ular. Mushu o'rinda rabbaniyin degan bir so'z diqqatimizni tortadi qarindoshlar. Rabb degan nima degan gap? Rabbani asli Rabb degan so'z bilan yiltizdosh. Rabb parvardigor, parvarishlar degan ma'noda. Tilda normalda Rabb bir ishlarga ko'ngildigan mas'ulini Rabb deydi. Masalan, oilada uyning ishiga ko'pincha vaqtda ayollar ko'ngildigan bo'lgancha ayollarni Rabbatul Bayt deydi. Kimini haydaydigan cho'ng kapitannimi Rabbanus Safina deb manda shaklda tilgan edi. Rabb degan so'z aslida parvish qilish, tarbiyalash, ko'ngil bilish degan ma'nodan chiqarilgan. Unaqanda bu yerda Rabbani degan so'zning ma'nosi nima desa, odatda normal qoida bo'yicha Rabbi bo'lish kerak. Rabbi bo'lib qolsa, ya'ni parvishkor, tarbiyatchi degandek bir ma'noni o'ziga oladi. Buni texmi mubolag'a qilib, mubolag'aning arab tilida mazmunni kuchaytirish degan bo'ladi. Oxirisiga alifni qo'shib, alif bilan nunni Rabbani shaklda. Odatda men o'zini favqulodda ziyoli har narsani ilmiy tushunimiz deydigan modizmchilar o'zini ilmani deb ataydi ya. Shunga o'xshash Rabbani shaklda o'rtaga chiqadi u ma'no. Ya'ni buni manda tushunsanlar bo'ldi oxirgi hisobda Rabbanini Allohga mansub bo'lgan tarbiyatchi degan ma'noda tushunsanlar bo'ladi. Chunki Rabb degan so'zdan elinadi ya. Bunda vaqtida nima degan gap desa, bu qanday tarbiyatchi, Allohga mansub bo'lgan tarbiyatchi desa, ya'ni o'zining idisidan hech nima qo'shmaydi. Faqat va faqat Allohning kitobi, Allohning ta'limoti, Allohning manhajini insonlarga yetkazadigan. O'zini faqat yetkazguchi sifatida muomala qilgan, yetkazguchi bir vosita sifatida muomala qiladigan, uningga hech nima qo'shib, hech nima ilib etmaydigan, hech qanday o'zgartmaydigan kishi Rabbani. Ma shaklda qanday qilsak bo'ladi, tushunsak bo'ladi. Aniq agar arab tilining ifoda etadigan ma'no nuqtasal kengroqqa chiqar, Rabbanini yuqorida tushungandan boshqa yana bir ma'noda, ya'ni Alloh subhanahu va taolo kishilarni tarbiyalaydigan axloq, bilim bilan sifatlangan shaxs. Ya'ni Allohning qishidagini kishilarga yetkazib turadigan shaxs. Ma shaklda tushunsak bo'ladi. Ikkalasi arab til nuqtasidan Rabbanining tahtiga sig'adigan ma'nolar. Andikin oyatning oxirisidagi bima kuntum tuallimunal kitaba bima kuntum tadrusun. Tuallimunal kitab va bima kuntum tadrusun. Endi tuallimunal kitobni o'rgatish degani mushu Allohning dinini boshqalarga o'rgatish maqsad qilinadi bu yerda. Keynidagi va bima kuntum tadrusun sizlar o'rgangan, dars qilgan mazmunlar bilan degan mazmun chiqdi. Ammo bu yerdagi dars qilish degan ma'no biroz oydinlashtirish to'g'ri keldi, tafsir o'g'ri chiqqan. Arab tilida darasa degan so'z asli bir narsaning kerak kilidigini bilan axlatini ayirishni darasa deydi. Masalan, bug'doyni bilishingiz mumkin. Avval etizdan pishgan vaqti o'raydi. Ondan keyin bir mashinlarga selish yoki xaman so'rish orqali samanini bir yonga, bug'doyni bir yonga ayiradi. Mushu arab tilida darasa bo'ladi. Endi ilmiy sohaga kelgandan keyin nima desa, har qanday bir narsani ilg'ash. Qaysi nimaning manbasi qaysining manbasi qaysi. Qasindan qas mazmun chiqadi deb mazmunni ilg'ab foydaliq va foydasiz taraflarini ayirishni darasa bo'ladi. Shuningga darasani uyg'urcha tarjima qilgan vaqtda o'rganish, tadqiq qilish,
degandek ma'noda bugungi tadqiqot degan shu dirasa degan so'zdan ifodalaydi. Ya'ni bu yerda demakchi shuki, boshqalarga yetkazish uchunmi? Bir nuqtai sonda bo'lsin, ma kuntum tadrusun degani bir nasni, bir manhajni, bir yo'lni, bir kitobni boshqalarga yetkazish uchun, Allohning farmonini boshqalarga yetkazish uchun bu darsga ehtiyoji bor. Tushunishingga ehtiyoji bor. Sen buni tadqiq qilishing kerak. Tadqiq qilishing kerak. Buning ichidagi Allohning iroda qilgan maqsadini ayirib chiqarishing kerak. Mushun vaqt bilan boshqalarga yetkazsa, undan keyin Rabbani degan sifatga shu vaqt tushsa. Men yetkazgichi deblam qarq yo'q hammani to'g'ri xato tushunchalar bilan yetkazish Rabbanilik emas. Ve üzerinin kuskudan çıkarıp yetkazish hem Rabbanilik emas. Rabbanilikda ikki narsa shakl. Birisi Allah tarafidan elishing kerak. Yana birisi tadqiq qilib, tushunib Allohning murodi nima? Kishilardan nima talab qiladi, buni bilib turib yetkazishing kerak. Ikki nuqta shakllangan vaqtda sen Rabbani bo'lasan. Alloh subhanahu va taolo bizdan mushu shaklda Rabbani bo'lishimizni talab qiladi. Vaqt nasib bilan biz bugun mushu yerda to'xtaymiz. Inshaalloh 80-oyatni kelasi soatlik darsimizda davomlashtiramiz. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.